Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bizada faqat yangi diska ballonlar emas, рабочий lar ham bor, olib qolganmiz. Narxlari bilan hozir birma-bir tanishtirib o'taman. И undan tashqari перегон ballonlarimiz ham bor. Marhamat, tanishib chiqamiz. Saka diskamiz Alpinadan 205 60 16 razmerli Nexim ballonlarda turibdi. Разболтовка lari универсальный 8 teshikli bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 270 dollar. Keyingi diska ballonimiz Vosim brendidan, разболтовка larni ko'rishlaringiz mumkin. 4 ko'z bo'ladi. 205 50 16 razmerlari. Buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 140 dollar. Keyingi diskamiz Maybach saka diskamiz bo'ladi. Разболтовка lari универсальный 8 teshikli, 4 100 4 114 razmerlari 195 ga 55 15. Protektorlarni ko'rishlaringiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 260 dollar. Xo'sh, перегон ballonlarimizga keladigan bo'lsak, 175 ga 70 12, protektorlarni ko'rishlaringiz mumkin. Narxiga kelsak, narxi 1 million so'm. Keyingi перегон ballonimiz 155 ga 12 bo'ladi. Protektorlarni ko'rishlaringiz mumkin. Bu narxi 1 million 200 ming so'm. Bu ballonimizga keladigan bo'lsak ham xuddi shunaqa, 155 ga 12, protektorlarni ko'rishlaringiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 1 million 400 ming so'm. Keyin hammasiga shunaqa kolpaklarimiz qo'shib beramiz. Hamma перегон ballonlarimizga o'zini komplektida bo'ladi. Yuqorida ko'rsatib o'tgan barcha рабочий diska ballonlarimiz faqatgina naqd pulga emas, muddat to'loviga ham xarid qilishlaringiz mumkin. Перегон ballonlarimiz ham xuddi shunaqa muddat to'loviga chiqarib beramiz. Kimga shunaqa diska ballonlar kerak bo'lsa, marhamat, Xatirchidagi Rang Kartavonga murojaat qilishlaringiz mumkin. И bizada yana bir yangilik: kim bizdan diska yoki shina xarid qilsa, shunaqa bonuslar ham qo'shib beryapmiz hozir sovg'a tariqasida. Bu videoni aynan shunaqa рабочий diska ballon izlab yurgan tanishingizga jo'natib qo'ying va Rang Kartavon Xatirchiga obuna bo'lishni unutmang.